barchaga salom azizlar bugun men sizlarga atom kompaniyasi bilan birgalikda qanday qilib ozish mumkinligi haqida kichkinagina qilib o'tmoqchiman bizani ko'pchilik mahsulotlarimiz ozish uchun qaratilgan masalan puer choylarimiz bor kokteyllarimiz bor va yana spirulina bor, paenzim yo'q qatlamlarini eritadigan paenzim preparatlarimiz bor bular hammasi Um, ozdirishga yo'naltirilgan preparatlardan biri zararsiz ozish faqat atma kompaniyasida <laughs> bo'ladi yani mana qizlar uh, boya gapirgan puyer uh, choyimiz shu bu choyni hamma biladi bu choyimiz uh, xitoyni eng yaxshi mintaqalarida ishlab chiqarilgan ko'pchilik xitoyliklar ichib yuradigan choy lekin uh, oddiy puer choydan farqi nimada birinchidan bu gmp standartlarini olgan bu choyimizni o'ttiz to'rtta uh, oddiy bitta man hozir ochib ko'rsataman bir oy uchun mo'ljallangan bu choyimiz 34 ta to'rtta paketikli choyni bitta paketikda ekstrakti yig'ilgan mana shu bitta paketikda ta to'rtta choyni paketiki yig'ilgan 30 kun davomida ichiladi bu bu nafaqat shlaklarni tozalab sizni ozdiradi shu bilan birga immunitetingizni ham yaxshilab beradi qizlar boshqa choylardan farqi nima boshqa choylarda sizni xolsizlantiradi boshqa choylar yana immunitetingiz tushib ketishi mumkin ko'p ko'pchiliklarda tualetga qatnash ko'payadi bunda mana shunaqa holatlar kuzatilmaydi bu choy bilan birgalikda ozish uchun ichishingiz kerak bo'lgan narsa spirulina birgalikda ichsa agar effekti yana ham yaxshiroq bo'ladi yuzingizni chiroyli qiladi yuz terilaringizni yorqin qilib yoshartiradi bu choyni Uh, faqat ozish uchun emas bu choy uh, ozg'inlar ham bir yilda bir хотя бы ichib tursagar shlaklarni tozalab detoks vazifasini bajaradi qizlar bu choy hammaga tavsiya qiladi endi ozadiganlar uchun choydan tashqari choy bilan birgalikda ichish uh, kerak bo'lgan narsalar choy spirulina mana bu fayenzim bu fayenzim ham uh, yog' qatlamlarini erituvchi preparat bular hammasi gmp standartlaridan o'tgan va yana har xil uh, tamdagi kokteyllarimiz bor mana bunaqa kokteylimiz bu qovoqli kokteyl don mahsulotlaridan tayyorlangan kokteyl bularni hammasi uchun bitta baribir sheyker ham olishingiz kerak atma kompaniyasini sheykerida shekerni nimasi yaxshi grammlari bilan ko'rsatilgan masalan mana bu choyimizni to'rt yuz gramm suvga aralashtirib kun davomida ichib yurasiz mana bu kokteyllarni ham mana shu shakalda tayyorlab ichasiz kakteyllarni endi sut bilan qo'shib ichsangiz ham bo'ladi suvga aralashtirib ichsangiz ham bo'ladi kokteyllarni ichganda o'zi programma beriladi qanday qilib ozish programmasi qachon choyni ichish kerak qachon kokteyllarni ichish kerak o'sha programmaga asoslanib plan bilan qilinsa обязательно effekti bo'ladi qizlar mana bu hozir ko'rsatayotgan kokteyllarim oddiy kokteyllar emas bu sog'liqqa zarar bermasdan ozish uchun ishlab chiqarilgan kokteyl kakteylarimizni e, yigirma bir turdagi vitamini bor har bitta vitaminni o'zi orqasida yozib qo'yilgan elementlar yozilgan vitamin a b B1, bir b ikki b olti hamma vitaminlar vitamin c vitamin d ham даже bor buni ichida ye vitamini ham bor yoshartiradigan va yana elementlardan biotin ruh kalsiy temir marganet xrom kabi barcha elementlar bor hammasini orqasidan o'qib ko'rishingiz mumkin shuning uchun ozish uchun ozish programmasi bilan ozaman deb maqsad qo'yganlar uchun mana shularni hammasini tavsiya qilamiz effektini keyin bemalol o'zingiz ko'rib yozib aytishingiz mumkin